Ben tushib turay. Biyap bo'lsa-mu, kiyimingizni almashtirib olgan bo'lsangiz. Hojat yo'q. Mush kiyimim bo'ldi. Qanam. Ishni iching. Tez iching. Jin direktor o sayyanın ko'rgazmaxonasiga ketgan edi-ku. Kiyimlaringni almashtirib-chi. Gap qilyapman sana. Voy Tangri. Sada neymiş oldu? Xanam tuyuqsizli magazin aylanman dedi. O magazin aylanganda qilmaydi o. Xanam magazin aylanib o'tdi, tuyuqsizlar yo'qolib ketdi. Uni nega yo'qdi deyapman? Bilmedim, lider. Cho'qim aniqlab chiq. Xo'p, lider. Bo'ldi, chiqib ket. Xo'p. O'ltira. Sana yana bir qadim deb qo'yay. Bundan keyin faqat men ruxsat qilgan yagili borsa. Piyokatni ishsiz qo'yguningmi yeta. Endi qo'l ostondagilarni o'sal qilma. Dada, meni bundaq kontrol qilamsan qandaq? Menga bundaq gap qilishga qandaq petinding? Elibeka seni uydan qovlab chiqarib etmay, vuchin, seni arzuluq bir tal qiz deb ming bir jafoda beqib cho'nqib qo'ysam, kimni kulgilmaysan? Ata, Can mudir uyga keladi. Endi ortiq gap qilg'im yo'q. Qanday qilishsa obdaroq o'ylish qo'yasan. Dada. Bu yerda nima tursiz? Chatoq chiqibdi. Nima chatoq? Xenim yo'qolib ketibdi. Yana yo'qmikan? Qachon oldingiz? Yana deysan-ku, ha? Bugun ayzi bilan birga edik. Jin direktor deb biri telefon qildi-ku, ha? Ha. Nima? Sen xabarni bilamsan? O uyi ketdi. Bo'ldi, ansirma. Nima? O uyi ketdimi? O bugun men bilan birga yurdi. Nima sen? Asta. Ey, avaylajima. Ular bilib qas qanday qilasan? Ha? Nimaga jiddiyliksiz? Men ya xato ish qilmasam? Ha, o seni chaqirsa badingmi? Yana tek ishqinlar birga aylanib yurdinglar. Qanday gap bu, ha? Asta. Qanday gap bo'lmoqchi edi? Uni yana bir tiyinmi yo'qkan? Qanday qilaman? Yana nima bo'ldi? Onunga ko'ngling tushib qoldimi nima? Diqqat qiljimi? Ha? Nimishqa? Hay, muhabbat deganning cheksizligi bo'lmaydi. Uni har qanday bir odamdan obdariq bilaman. Biroq sizlarning ahvolinglar o'xshamaydi, diqqat qilmasang tiyilib ketsan. Uqdingmi? Men nimani xato qildim? Ularning seni bir taraf qilib etmagan nayta o'ngay ish. Endi diqqat qilmasang, butkul hayoting vayron bo'lishi mumkin. O'zimning ishini o'zim bilaman. Bo'ldi, ansirma. Boş.
Ağzımga rahmet keçiringdan başqa gap kelmaydi. Deyman desangiz gap jiq. Kelar qitim Ma'qul. O'ylab boqay. Kelar qitim ko'rishganda. Sizni ko'gim kelib ketsa, seg'inib ketsam qanaqa qilaman? Qani elinglar. Ular birga yuribdimi? To'g'ri. Endi xotirjam bo'ldim. Xenimni bilmaydigan yerlarda yurib, jafo tatib qolamdikin deb ansirib edim. Hay, amsi ishning cho'ngi chiqadigan bo'ldi. Nimishqa? Qiz bilan yigit kechida birga bo'lsa, nimish bo'lmoqchi edi? Albatta, shundoq bo'ladi-da. Chanxo apandi, siz nimalarni deyapsiz? Xenim bilan Yonan apandi o Yonan bo's nim bo'pti? Yonan qandoqga? Kiyimlari nacharoq bo'lgani bilan haqiqiy erkak u. Kim uni erkak emas dedi? To'g'ri, u degan erkak, biroq u xenimga qandoqmi mos keladi? O gaplarni qo'yinglar. Biz bu masalani muzokaralashga kelmadik. Hammani qilgan shu askilar bo'lmamdi. Oldingi qitim tayoq yegandan keyin bu kallam asosiy nuqtan esa tutamaydigan bo'lib qoldi desa. Sening kallang qachon bir muhim ishni esa tutib baqa. Mamay. Rejissor, tayyor oldim. Hey, sana bu ishlarni boyla deb berdim-ku. Seni bu ishga buyurishi. Bilaman. Yo'nan akam uchun qilyapmiz-ku. Yo'nan akam meni deb xizmatidan haydaldi. Sizning putingiz zaxmlandi. Balduroq degan bo'lsanglar, unchalar ko'p jafo tatmas bo'g'itdinglar. Hozir yordamlasangmi ulgursan? Bu degan ishning endi boshlanishi. Rejissor, Yo'nan akam uchun har qanday ishni qilishga men rozi. Ha, yaraysa. Rahmat sana, ha. Hey, bo'ldinglarmi, bo'lmadinglarmi? Mangandaq ya mangmamdoq. Ha, manga. Ha? Xanım, Shillo madaniyatiga qiziqadi ekan. Shundoq. Jangshujining opsi güzel san'at buyumlariga bak qiziqar ekan. Shunga siz uningga obdinroq bir sovg'a olsangiz bo'ladi. Ha, albatta olaman. Olamiz. Qani marhamat. Men artist, ular ko'cha arlaydigandek turadi. Anladın. Sharq shamolimi darhol harakatlanadi. Gapim tugidek. Tayyorlan. Boshla. Yeni meyve, yeni köftetlan ekeldim. Köpçülük tezrak kilip ilingla. O'xshab ketgan meyveler, yeni üzge köftetlan tez kilip ilingla. Hem erzan, hem yaxshi. Tez kilingla tez. Yeni meyve, yeni köftetlan ekeldim. Voy, anar. Nagmadingiz? Nim bo'ldi sizga? Sodingiz yaxshidir. Buni epagichiligim bor. Yana. Nimishqa Guangshuni qichib bormadingiz? Badim. U bir jiddiy ishim bor deb chiqib ketibdi, ko'rishamadim. Shundaqmi? Guangshu obdan borligimi? Bilaman. Siz yaxshi degandan keyin u cho'qim yaxshidir. Nima kulsiz? Yana kul qizning tushini ko'ryotamdikin, da'vatamsiz?
Yo'qay. Guangshu bilan to'y qilib qolsangiz, meni nima deb chaqirasiz? Qiynaq odamsiz yoki akali davrimsiz, ha? Bo'ldi, chaqchaq qilmang. Bir oila kishilari bo'lib qolgandekmiz, ha? Shundaqmi? Nima bo'ldi? Men o achashni tanıyman. Kimni? Deshin guruhidagichu. Apam qiz bola uchun hammadan muhimi o'zi yaxshi ko'radigan odamga tegish deydigan. Boshda xato deydim. Biroq yaqindan beri to'g'riligini his qildim. Qiz bola uchun o'zini yaxshi ko'rgan odamni tepish hammadan bek muhim ekan. Nimishqa? Har qitim Guangshuning musqaymoq ilib yo'lda meni kutib turganini ko'rsam, shunda xush bo'lib ketaman. Mening kulganimni ko'rsala, uning jurgi qapidan chiqib ketay deydi ekan. Uningga qarab qo'ysangiz, ko'z oldi qorong'ulashib ketadi ekan. O achashni bek yaxshi ko'ramsiz. Ko'nglingizdagini desangiz bo'lmamdi, o'zingizni qiynab nima qilasiz? Deb nima qilaman? Biz ayollar jur'atli erlarga amroq. Xo'jayin! Ha, mana. Piyozni qanday sotdingiz? Bir xaltasi 200 won. Kichikroqini olayamsa. Ma'qul, men tanlab beray. Bugun Jon liderning uyiga tunji qitim boradigan turib, ozroqmi jiddiylashmaysiz-ku, ha, mudir? Istalgan nozu ne'matlar tizilib bo'ldi. Endi berib tetsamli bo'ldi. Mudir, bu kunni saqlaganingizga shuncha uzun bo'ldi. Shunga jiddiylikmi tugab qolgandi, ha? Shundaqmi, mudir? Albatta shunday bo'ladi-da. Qaysi bir kuyov o'g'il qaynotasiga ko'rishganda qo'rindim deysa. Qandaq? O'ylaganingizdeqmikan, ha? Bo'p qoladi ekan. Marhamat. Ma'qul. Kim o? Yaxshimisiz? Men Janshuni. Yaxshimisiz dedi. Xush kelibsiz, Jon mudir. Qarshilimiz Jon mudir. Yaxshi turdingizmi? Men Janshuni. Meni Shuni deb chaqiravering. Hamma ish asosda bo'lmandi. Qani o'ltirayli, qani. O'ltiring. Hey, Aras. Shujin qani, ha? Chaqirdim. Hozir tushidi. Ana tushdi. Tanışqandan keyin ortiqcha salomningmi hojati yo'q-da, ha? O ikkisi tanishamdi ekan. Shojin. Biz maktabda bir necha qitim ko'rishgan, Jon xonim. Shundaqmi? Taqdir degan shu mana, ha? To'g'ri dedingiz. Jon mudir keldi. Kechib qoldim, sat bo'ldi. Jon mudir, keldingizmi? Yaxshimisiz, Jon mudir? Akamni shuncha tez yig'yapsiz. Nochkansiz, a? Mehmon borlig'ini bilatding-ku. Necha bo'ldi qarapaqa soatga? Kechiring. Hech qisi yo'q. Lider, undaq deb ketsangiz, men sal Shu emasmi? Haqni xijil qilmang, kiyimlaringizni almashtirib chiqqansiz Renji. Kiyimimni almashtirib tushay. Jon mudir, sal turib ko'rishaylik. Qani, o'tiring. Turmay o'tiraylik. Aka? Qaytib keldingmi? Sodan qadaqaroq. Ha? Pa. Bagan seni qamlashib ketyapti-ku, ha? Odamni maza qilma. Aras, tushdan keyin nega odam? Aniyar seni izlab beribdi ekan. Ha? Rostmi? Rost. Shundoq obdan fursatni qo'ldan berib qo'yganini qara.
Nima bu? Buning hammasini ko'raman. Aka. Yana bir mezgil ichida ayning 15 qarang'i 15 yo'riq deb yaxshi kunlarmi keladi. Seni bosh ko'tirdig'iningga az qoldi. Bugun shunday bir muhim narsani aqlib olgan edim. Nima? Qo'yash ko'tirilib, illitar seni. Nimalarni qilib yuraysan? Rastavotma. Aldirma, ishlaring o'ngishilib ketadi. Ha? Qo'yash ko'tirilib, illitar seni. Qo'yash ko'tirilib, illitar seni. Makr ketma. Qo'yash ko'tirilib. Qandaq? Tamoqlar tetidimi? Ha? Bek o'xshabdi. Tamoqlar mehmonga tetibdi, ha? Ketsili bo'ldi, shundoq qo'shayojam, ha? Odam yolg'iz qolganda bir hamroh topadi. Sizning qiz do'stingiz yo'qmi? Mehmondan shunda so'rgan bormi? Hech qisi yo'q, lider. Bu so'rashga tegishli savol. Men qiz do'st tutishga toz qiziqmabdiman. Chunki yaxshi ko'rishga arzigidek biror loyiq chiqmadi. Men bak yaramas ekanman, Juma. Gapingizga ishonmayman. O? Shunda qamlashgan bir yigitning qiz do'sti yo'q bo'larmi, ha? Bu gapingiz bak o'rinliq bo'ldi. Rostilla bak qamlashgan ekan. Shu jinxonam, mijozingiz yo'qda qiladi-ku. Meningmi? Bayatdan hech nima yemedingiz-ku. Yo'qay. Ama sen nemisga ichilib o'ltirmaysa, jon mudirni bearam qilib. Hech gap yo'q, lider. Bearam bo'lmadim. Salomatligidan ansirab. Shundaqmi? Voy tangrim. Vah, jon mudir, nemanchimi kayib ketdingiz? Asliga xonimning qiziqishini so'rab olsam bo'ladi. Biroq bu menga bakli yarab qoldi. Shunga ilaverdim. Xonim, yoritishingizni umid qilaman. Meni yaxshi ko'rdig'inim ekan. Qaltis ko'zingiz bor ekan, Juma. Xonim, sizlarning kutishlari oldida bu qanchalik nimati? Mening nimaga amroqligimni biladigandak tanlabsiz buni. Xeyli izlanganda qilasiz, jon mudir. Xonim, siz yoqtirgan bo'lsangiz bo'ldi. Amsa men qaytay, lider. Oy, nemishqa? Shundaq tezlamanamsiz? Apam dadam telefon qilib ekan. Jon liderning uyiga boraman desam, ularni ortiqcha malol qilma deb qayta topilgan edi. Elimi uzoq o'ltirib ketdim. Sat bo'ldi. Men qaytay. Shundaqmi? Unchalar tez qilib ketmang. Boylik keldingizga texi. Ras, dadangiz qachon qaytib kelgidek? Dadam yaqinda qaytaman deb edi. Shundaqmi? Kelganda bizni ko'rishtiringizmi? Unutmang, hamını ko'rishadigan ish-ku, ha? Aka, Nim bo'ldi? bakla oldirib ketding-ku. Jon mudirning tunji qitim kelish tursa bu. Hech qisi yo'q. Hech qisi yo'q. Jon lider ishni kesib qilgan odam ekan. Kınamız. Mehmandarchilik joyida bo'ldimi, mudir? Ha? Joyida bo'lmasa bo'lamdi. Ha? Jon lider doim kelib turishimni topiladi. Shundaqmi? Dadam bilan ko'rishman deydi. Rasma? Muborak bo'lsin, mudir. Muborak bo'lsin. Hey, bek ehtiyot qilmasang bo'lmaydi, Juma. Taqqa endi chiqqanda o'zingni yaralantirib olma yana. Mudir, endi chiqqanda deysiz-ku. Men texi cho'qiga yetibmikin deysam. Sen mo ko'p kuchida. Mudir, shundaq deganingizga rahmat. Qattiq ta'sirlandim. Bo'ldi, mayli. Bu qala hamma meni bo'ladi. Shunga bu yerda ko'p turmasaqmi bo'ladi? Mayli. Xo'p, mudir.
atamsiz. Ha, shundoq. Sal hayron qilyapman. Pulingiz bormi? Yo'lni bilamsiz. Shundoq turib, yana meni ketavering deysiz-ku. O kuni xanım Jin Yongnan bilan ko'rishibdi. O'lgur, u jinnidan to'ygan o'xshamamdi. Balkim xanım sirti tingilqab qilib shuni chaqirgandi. Boshqa odamni chaqirmay, uni chaqirgani nemisi? Hammasi meni xatoligim. Uyga telefon qilib shu jinni bu yerga chaqirt. Sen berib, u soltakni ogohlantirib qo'y. Xo'p, lider. Hozir o'zim bilan Shabdulning tozi o'xshaydigan vaqti. Tavuzni qanday sotdingiz? Tavuzning bir jinga 70 won. Bo'ldi, 60 won bering, ha? Amerikaning izmi yo'qmi? Ha, va. Mana. Hamma bak yaxshi. To'xtang, ha. Men Jinungdan. Nima? Kimni dedingiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yo'q, aylanib kelaylik. Jin Yongdan yaqinda shu jin qadam bilan ko'rishdingiz bu deyman. Shundoq. Ko'nlarda o'zingni bilib adabga qaytagan gap bor. Sizga bir hikoya aytib beray. Burun bir sosli qush bo'lgan ekan. Uning hazm qilish a'zosi nihoyat yaxshi bo'lg'achqa, qandoq narsa esa singdira oladi ekan. Shuning bilan u o'ziga bak ishinib ketib, his bo'lmaydigan narsalarni oshko'zlik qilib yapti. U bu dunyoda yigilib bo'lmaydiganmi? Narsalarning borlig'ini bilmagachga ishi ortdi, o'lib qoldi. Jin Yongnan apandi. Ash ko'zlik balo qazo teriydi. Shunga o'zingizni sal bilib olganingiz yaxshi. Mening lider bilan ishlayotganimga 20 yil bo'ldi. Jan liderning mijozini hammadan obdan bilaman. Hargizmi oshirib o'tmadim. Davomli shiyvatsa jiningizdan ayrilib qolishingiz mumkin. Bu hikoyangiz qiziq ekan. Meni shu sasliq qushiga o'xshatib o'tamsiz? Meni bunda qilsa bo'lmaydi deydigan qonun belgilama bormi ekan? Jin Yongnan apandi. To'g'ri, hamma odam o'xshamaydi. Buni bilaman. Bu dunyoda pullarlarmi bor, pul yo'q odamlarmi bor, iqtidor borlarmi yo'qlarmi bor. Odam degan o'xshashmaydi. Biroq pulim bor, imtiyozim bor deblar xalqning taqdiri bilan o'ynashadigan hech kimning haqqi yo'q. Jin Yongnan. Bu siz oldingi qitim menga bergan pul. Qaytirib bersam deb fursat izlab yurdim. Mana o'zingiz kelibsiz. Berib uningdan xonimdan bir muncha ansratganim uchun yana bir qitim kechirim so'rang. Biroq hamma ish tugadi. Mening nazarimda Jang Shujin faqatla bir qiz. U qandoqdir Dishin guruhining liderining qizi emas.
Ben ketdim. Kiring. Xenim keldi lider. Kirsin. O'ltira. Senin kallan bağımı yok mu? O sol teknen kaçığı yine bilirsen o. Niye mi degen ahmaksın? Bekle dındın aşkıl durdun o hem de. Vopasız. Yüzünü bir kıtım tökkünün yetmegendek. Yine aldap. Onun bilen körüşkili aldığı badın mı? Abroyunu töküş buluşkan buldun sen kalk. Bu ülgür. Dada, İst. Çet ellerde okuğunu. Aşı yalan taşın akıdın söküldap yürgünde kıra. Kıra. Lider, qaytib keldim. Cin direktör. Onu obdarak agaklandırıp koydun mu? Onunğa dedim. Bunundan keyin xenim bilan endi qat'iy ko'rishmaydigan bo'ldi. bek aşırı bitisile. Sen mi kallanı silkive? Dada, Meni hapıkıp öldürdüğün okşamam sen. Bu kadın profesörüne bahane kılıp yine kim bilen körüşkülü barasan ha? kim bilen görüşüşüm? Bu özümün erkinliği. Makul özünün erkeliği olsa yok al, hazırla yok al gözümden. Muştapta, seni köre gözüm yok. İst, sana kılan terbiyelerim. Cin direktör, açık get bunu. Dada, iş yok. Vaqting bo'lsa, bir kelib ketasan, ha? Albatta yaxshi bo'ladi-da. Qarshi taraf ota-onanglar bilan ko'rishsak deydi. Ma'qul. Bo'ladi. Ishqinglar, maslahatinglarni pishirib, menga telefon qilinglar, ha? Ansirmanglar. Sizlarni hargizmi noumid qo'ymayman. Ma'qul amsa, telefonimni qo'yib etdim, ha? Manqara, Ahmet kelsa, qo'sh ketdi degan mushu ekanda. Mudir. Dadangizning bu yerkagidek vaqti bormi ekan, ha? Ular aslimigo kelayli deb turibdi ekan. Gap bormi? Ha, atqachilik qildi dema. Bu ishlar birga berib qoldi. Chin yujinni vaqtida bir taraf qilib atganingiz yaxshimi ekan, Mudir? Şujin tez tamaqxonasi. Enigana. Xenim yerim kechida telefon qilib qapsiz-ku. Enigana, sizni avar qiladigan bo'ldim. Yo'nglan apandining yon telefonining nomerini deb berasizmi? Yo'nglan apandining yon telefoni? To'g'ri. Ishingiz bormidi? Uningga deydigan muhim gapim bor edi. Ma'qul. Sal to'xtab turing. Asta, bizning bu odam sirtdan nemish qilyotgandi? Har kun yerim kechida kirdi uyga. Aldırış bugün yaxshi emasmi? Unisigu shu. Biroq siz asli bilmamsiz? Bilmayman. Telefoningiz sayrab ketdi. Asta, etbiyan chiqib ketgan odam ishqi bag'alarmi qaytib bo'ldi? Nega yo'qolgandi bu ki? Vay. To'xtab tur. Vay. Vay. Voy. Bu men. Shujin. Sizmi? Yo'nglan apandi, chin direktor. Tushdan keyin qishingizga beribdi, ha? Hech qisi yo'q. Telefon qilganda kishi emas. Uning ham deb bunda qish hargiz bo'lmaydi deb qo'ydim. Sizga bir ish bo'lmaganda? Yo'nglan apandi. Bir ko'rishsak xo'p ekan. Vaqtingizni ko'p olmayman. Bo'ldi, qilaylik.
Bekadan beşimga iştirib ağım yok. Onun üstüge sizni bek... Görüşeyli, bolamdı. Dadamni, ailemni, hiç qanaq işlarni oylamang. Men faqat Jang Shujin degan salaytim bilan görüşimen. Bolamdı. Oldu qilayli. İkimizning ishi mumkin emas. Yonglan efendi. Mumkin emas depli bo'ldi qilamdiq. Siz undaq odam emas edingiz. Rasul men bilan ko'rishgingiz yo'qmi? Nemish ichingizdikini demaysiz? To'g'ri, ichimdikini desam, sizni shundoq seg'indim. Bak ko'gim keldi. Ko'gis kelgan bilan bo'lmaydi ekan-ku. Har qancha qilsaqmi bu ishning oxiri chiqmaydi ekan-ku. Yo'q, men unda qarmayman. Sta, bo'ldi qilinga davamay. Yonglan efendi. Bizning birga bo'lishimiz mumkin emas, bo'ldi qilinga. Kim deydi mumkin emas deb? Buningga tushuntirish ketmaydi. Buni kichik bolami biladi? Yo'q, mumkin. Ko'rishib andan bir nim deyishayli. Bo'lamdi. Kimga telefon qilyapsa? Kimga taydim? Shujin xonim. Shujin xonim. Shujin. Qara buni. Kim direktor? Qopladir. Hozirdan boshlab bu uydan bir qadam sirt chiqmasin. 24 soat nazorat qil. Kimki uningga yordam qilgan bo'lsa, bu uydan haydab chiqirib yetaman. Qopladir. O munofiq bilan nada tunishding? Dada, uni bundaq tillama. Nima? Manga gap yondiryapsan ha? Hay, bo'ldi qilama. Ajab nervamni o'rlatdi ma bir tal qiz deb shuncha orzulasam, ma vafosizdan qilib yurgan ishini. Hey! Kız bana çaya girip bırak.
Lider, sirtdan birisi kirgandek emas. Kimdi o emisi? Shu jin yo'qtirdi. Baka. Shu jin hujursiz yo'qtirdi. Nemi dağıtılgan siz Renci? Ona tep kelish. Hop, lider. Yaxshimisiz? Vay, bu men, Shojin. Nima ish bo'ldi? Siz sirtdami? Bu ya ne bo'g'itdi? Bu ya... Nima bo'ldingiz? Siz hozir nerede? Han River daryosining bir ko'rigida atrofimdan mashinalar o'tishib turibdi. Bo'ldi. Nereligingizni bildim. Birga ketmay turing. Tonimaydigan odamga mashinaning eshigini ichib qo'ymoqchimi? Hozirla borman. Saqchi nazoratida kim bordi, jin direktor? An nozir ba. Onunla telefon qil. Bo'la. Aka, jiddiylashma. Neymiş ciddileşmeyim ben. Derhal onu tep gel. Aka, Sadısı. lider. O ikisi rahatsızla. Bu mashinani qanday to'qsib qo'ygan? Shofermi yo'qmi? Shuna degina. Nima ish bo'ldi? Hey! Bu mashina sizlarningmi? Asta, igisi nima ketgandi? Bo'ldi, ammam. Cho'qim dadam. Hey! Mashina igisini ko'rdinglarmi? Hey, yuring ketaylik. Yuqoriga ma'lum qilaylik ma'qul. Tezroq bo'ling, Meni bu yerdan tezroq olib keting. Nagli bosaq mayli. Rastla ketamdi.
온다고 그러면 아니지 형. 우리 회장님 넘어가셔. 하룻밤을 같이 지내더니 아무래도 만리장성이라도 쌓은 것 같아. 가서 확실히 잡아와.